Ey, oke, vaziyat jiddiy. Motor ketgan. Yo'q, oke, odamni qo'rqitmang. O'zingiz kimni mashina? 3 kun bo'ldi, arendaga oldim mashinani. Maslahatim qaytarib topshirib yuboring, oke. Xarajati katta. Nima deyotding, ukam? Xullas, mashina buzilib qoldi. Ustiga olib borsam, motori ketgan deydi. Ko'p haydamadim, atigi 2 kun haydadim. Shunga mashinani olib kelsam, pulimni qaytarib bering iltimos. Ustimdan kulyapsanmi? Yo'q. Muammo shundaki, bor pulimni olib kelib sizga berdim. Sen etuding menga, tirichiligi olki, arzonroq mashinangizdan bering deganing to'g'rimi? Pulim kam deding. Olib berdimmi, Matis? Ana tuzatkinni haydab yurur. Bor pulimni sizga olib kelib bergandim-da. Ammo nima qiling? Shunga xarajat qilishga boshqa pulim yo'q. Ey, menga qaray, mashinani kaltini ber. Shundan tirichilik qilmoqchi edim. Ber, ber. Men buni olib yaqqa. Mashinani ertalab olib kelib qo'yib qo'ygan. Tushunarlimi? Ey, to'xtang, aka. Bitta savolim bor. Hozir bolalaringiz uyda nima qilyapti? Tushunmadim. Bolalaringiz uyda nima qilyapti? Uxlayapti, nima edi? Mani bollarim och uyda kutyapti. Xudo haqqi, boshqa pulim yo'q. Yarim pulimni bering iltimos. Agar bollaring och bo'lsa, demak sen yaxshi odam emas ekansan. Mayiqira boshimni qotirmagin. Mashina qo'yib ket.